Assalomu alaykum kanal mehmonlari. Said oshxonasi kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlarga yana bitta mazali, yumshoqqina chiqadigan tort pirojni tayyorlab ko'rsataman. Bu pirojnimiz rosa yumshoqqina chiqadi. Mazasi og'zingizga qoladigan darajada shirin chiqadi. Demak, ishimizni boshlashdan oldin albatta kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Agar sizga video manzur bo'lsa, like bosib izoh qoldirib, videoni keng tarqalishga yordam berishingizni so'rab qolardik. Demak, tortimizni, aniqrog'i tort pirojnimizni biskvitini tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun 6 ta tuxumni oqini sarig'idan asta-sekinlik bilan ajratib olamiz. Mana ajratib oldik. Endi qoshiq uchida tuz solib, tuxum oqini ko'pirtirishni boshlaymiz. Mana tuxum oqi ko'pirib chiqdi. Endi 1 piyola to'la shakar solamiz. 1 piyola to'la shakarimiz 240-230 gramda chiqadi. Va yaxshilab mikser qilamiz. Qattiqqina bezik holatiga kelishi kerak. Mana tuxum oqi tayyor. Idishimizni ag'darganimizda umuman tushib ketmadi. Endi tuxum sarig'ini ko'pirtirib olamiz. Mana tuxum sarig'ini biroz mikserlaganimizdan keyin 80 ml o'simlik moyi solamiz. O'simlik moyi albatta hidsiz bo'lishi kerak. Endi 120 ml suv solamiz. Yoki sut bo'lmasa suv solsangiz ham bo'ladi. Va yaxshilab uchala masalliqni ko'pirtiramiz. Endi tayyor bo'lgan masalliqimizni tuxum oqiga solib, asta-sekinlik bilan aralashtiramiz. İloji boricha tuxum oqi o'tirib qolmasin, shunga ahamiyat bering. Mana aralashtirib oldik, endi quruq mahsulotlarni elakchada o'tkazib olamiz. Unimiz 250 gram, kraxmalimiz 80 gram, 10 gram pishirib kukuni va 5 gram vanilin solib, elakchadan o'tkazib, xamir qorishni boshlaymiz. Pirojnimizni biskvitiga va kremiga ketadigan mahsulotlarni to'liq retseptini video tagiga va opisaniyaga albatta yozib qoldiraman. Albatta kirib, ko'rib foydalanishingiz mumkin. Mana xamirimizni yaxshilab unlarini aralashtirib tayyorlab oldik. Biskvitimiz tayyor, endi qolipga joylaymiz. Qolip razmeri 20 cm 30 cm. Folga qog'ozi va pishiriq qog'ozi bilan mahkam yopib tayyorlab olganman. Tayyor bo'lgan xamirni 182 gradus atrofida 40-50 minut oralig'ida pishirib olamiz. Mana endi biskvitimiz pishib chiqqan, uni sovutishga qo'ydim. Endi 1 litr qaymoqqa 400 gram shakar solib, yarim soatga marazilkaga qo'yib buzlatib oldim va uni mikser qilamiz. 5 gram vanilin solib, 5-6 daqiqa davomida mikser qilsak, mana shunday qattiqqina krem tayyor bo'ladi. Juda ham shirin. Tabiiy natural ne krem. Mana biskvitimizni ko'rib turganingizdek yaxshi ishib ko'tarilib chiqdi. Endi tayyor bo'lgan biskvitni teng 3 bo'lakka ajratib olamiz. Men yana shuni aytmoqchi edimki, menda 200 gradusda bu biskvit pishib chiqdi, lekin siz o'z duxovkangizni orientirini olib pishirishingizni tavsiya etaman, chunki har kimda har xil duxovkalar, shuni inobatga olishingizni so'rab qolardim. Mana endi bo'laklarga ajratib olgan biskvitimizni oddiy sut yordamida namlantirib olamiz va tayyorlab olgan kremimizdan qalin qilib surtib olamiz. Iloji boricha bir tekislikda surtishga harakat qilamiz. Mana krem bilan yaxshilab yopib oldik. Endi ikinci bo'lak biskvitni qo'yamiz va uni ham namlantirib olamiz. Bu qaynab sotilgan sut. Mana yaxshilab hamma yoqiga namlantirib oldik. Endi yana bir bora krem quyib tekislab olamiz. Endi oxirgi bo'lak biskvitni qo'ydik, uni ham namlantirib oldik. Endi uni yuza qismiga qalin qilib krem bilan qoplab olamiz. Chekkalarini, yon tomonlarini ham yaxshilab krem bilan yopib tayyorlab olamiz. O'zimizga qulay uslubda tekislab olishga harakat qilishimiz kerak.
Mana endi mana shunaqangi naqshinkor pichoqlar yordamida, shpatellar yordamida ustlariga naqshlar tashab oldim. Ko'rib turganingizdek, oddigina bezak, lekin juda ham chiroyli chiqdi. O'ylaymanki, hamma bekajonlarimiz bemalol qiynalmasdan tanlab olishadi. Mana endi pirojimizni yuza qismiga gullar qo'yib chiqamiz. Buning uchun bizga yulduzcha nasadkasi kerak. Nasadkamizni qopchaga joylab olib, ichiga kremdan solib, mana shunaqangi gullar qo'yib chiqamiz. Juda ham osongina bezak. Buning ustiga vaqtingizni ham tejaysiz. Mana shunaqa bitta katta pirojnidan menda 15 ta bo'lak pirojnichilar chiqdi. Mana ko'rib turganingizdek 15 ta gul qo'yib oldim. Endi tayyor bo'lgan pirojnimizni mana shunaqangi rang-barang jelelar bilan bezatib olamiz. Bu jelelarimizni besvet jelega pishiriq ranglarini qo'shib tayyorlab oldim. Sariq, qizil va ko'k rangidan foydalandim. Bu jeleni pishiriq mahsulotlar sotadigan do'konlardan sotib olsangiz bo'ladi. Uncha qimmat turmaydi. Ko'rib turganingizdek, bezakimiz oddigina. Har bitta ayolimiz, har bitta qizlarimiz qo'lidan bemalol keladi. Mana pirojnimiz tayyor bo'ldi. Endi tayyor bo'lgan pirojnimizni kamiga 3 soatga xlodnikka qo'yib, keyin dasturxonga tortib qilsak bo'ladi. Mana oradan vaqt o'tdi. Ko'rib turganingizdek, pirojnimizni pichoq yordamida kesyapman. Pichoqning kirishiga e'tibor bersangiz, juda ham yengilgina kiryapti. Demak, pirojnimiz juda yumshoq chiqqan. O'ylaymanki, bu retsept sizga manzur bo'ldi. O'z uyingizda o'z qo'lingiz bilan tayyorlab pishirgan narsangizga hech nima yetmaydi. Shuning uchun albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya etaman. Hurmatli kanalim kuzatuvchilari, agar video sizga yoqqan bo'lsa, albatta kanalimga obuna bo'ling. Kelasi videolarimizni xabarini tezgina bilishingiz uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Kelasi videolarda yangi retseptlarda ko'rishguncha hammaga xayr, o'zingizni ehtiyot qiling.